Assalomu alaykum, hurmatli a'zolar, YouTube tomoshabinlari. Obunachilarimiz so'rashgandi mana plastik batareyalar narxlarini. Shuni o'zi tushuntirib o'tib ketamiz. Azizlar, mana shu promoy patalogimiz, o'zimiz qilganmiz. 18 ming, 20 ming atrofida bo'ladi. Yon boshida korobka qilingan, ya'ni to'rt burchak qora ishlatilgan, o'rtasida oq. Bugün 18-20 min atrofida metr kvadrat qoqish bo'ladi ve plastikning o'zi narxi 26 min so'mdan kvadrat bo'ladi. 4 metrga 25 santimetr bo'ladi. Agar yon boshida sal 5-6 santimetr tushsa 22 min 24 mingacha mustaqil qisi bo'ladi patologlarimiz. Bu promoy patolog qilingan. Yon boshlari 50 santimetrdan qora ishlatganmiz va o'rtasi oq fon berilgan. Plastik patologlarimiz shu narxda bo'lyapti. Gipsokarton promoy patolog 20 ming so'm va ishlov berilsa 30 ming 35 ming so'm bo'ladi. Gul har xil figuralar berilsa, agar dekor plast narxlari patologimiz 28 mingdan 30 minggacha bo'ladi. Shu narxlarda bo'lyapti azizlar. Telefon raqamlar qo'yamiz. Qashqadaryo viloyat kasb tuman, Qashqadaryo bo'yicha bemalol murojaat qilib olasizlar. Siz xohlagan usta topib beramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang va like tugmasini bosing. Fikringizni kommentariyada kutamiz.